Стой, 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 иди сюда. To'xta, beri kel. Это что такое? Это что за? Bu nima? Плов. Osh. Это все что угодно, но это Buni не osh плов. deb bo'lmaydi. Меню написано плов. Вы Taomnomada его osh deb заказали. yozib qo'yilgan. Siz shuni buyurdingiz. Откуда мне разбираться в Men чеченской chuchmaklarni кухне? Ovqatini ajrata olmayman. И кто такие чучмеки? Chuchmak deganing kim? Ну, узбеки, таджики, O'zbeklar, азеры. Tojiklar, ozarbayjonlar, Чёрные, короче. Qisqasi qoralar. Тихо, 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 тихо. Jim. А то глазик тебе вырву. Yo'qsa ko'zingni o'yib olaman. Вот, знаешь, Ular haqida nimani bilasan? Я 33 года в Ташкенте. Men 33 yil Toshkentda yashaganman. У меня могила отца в Ташкенте. Otamning qabri ham Toshkentda. Полгорода друзей. Shaharning yarmi mening do'stlarim А ты bo'ladi. Дальше Московской кольцевой Sen дороги esa Moskva halqa yo'ldan nariga chiqmagansan. И не увидишь. Самое главное, Eng ты asosiysi, никогда haqiqiy o'zbekcha oshni не ел. Umringda yeb ko'rmagansan. Понял? Tushundingmi? Пошел вон. Jo'na.